O'sha asosiy farqi, ремень li motor bo'ladi. Keyin tentlari керамический bo'ladi. Керамический O'zi tent. uchun. Keyin bu eng katta farqi EcoBubble, ya'ni пеногенератор deydi. O'sha ko'pik qiladigan generatori bor ichida alohida. Suv bilan Qo'shimcha. Порошок da olib turib, ko'pik qilib yuvib beradi bu. Ani oddiy kir mashinalar ko'piksiz yuvadi-da, buni ko'pik qilib yuvadi. Asosiy farqi shunda. Ichlari bir xil, mana yerda bir xil. O'sha порошок, konditsioner, предварительлigi ikkilamchi nimaga shu. Endi asosan nimasi, o'sha funksiyalari mana 14 tami, shuncha funksiyasi bor. Быстрый si 15 minutlik, aralash kirlarniki, mana супер экономичный, эконом qilib beradi. Эконом qilib yuvib beradi. 2 soat 15 minutda. Ko'ryapsizmi? Vaqt tejab Ha, beradi. Шерсть деликатный bunda bitta. O'sha nozik kirlarda nima, деликатный ga qo'yib yuboraveradi. Mana цветовой одежда si bor, mana shu ham zo'r. Hali rangli matolarda shunga qo'yilaveradi. Qoralarda ham shunga qo'yilsa, nima deydi? Rangini o'chirib yubormaydi. O'chirib olmaydi. Ha. Bunda gradus pastroq bo'ladi-da, mana shunda, mana shu цветовой da mana bu gradusini qilaylikda, mana gradus 40, mana mana. 40. Ha, ko'ryapsiz, 40 ko'radi. Tepaga mana 20, 30, 40. Nari Rangi o'tmaydi, yurmaydi. o'tmaydi, ha. Agar o'tsa, rangi o'chishni boshlaydi-da. Ha, suv isib Isitganda. hisobiga. Ha. Mana endi qarang, mana постельный белье, ya'ni бельё larimiz Бельё. o'zimi, keyin гигиенический, hali aytmoqchi, стирка si bor, hali Стирка si. Hali химчистка si bor, buni пар bilan qiladi. Пар i ham bor, Dezinfeksiya, ha. dezinfeksiyasi bor. Endi mana хлопка miz bor, o'zimizda хлопка rejimimiz, ha, haligi. Keyin mana хлопка hali 3 yil 4 soat, 4 soatlik хлопка 4 plus soat. Bu hali. LGD хлопка plus bilan bir xil bu. Bak, nimasi bir xil ishlashi. Ha. Sintetika kurtkalarimizga, спортивка larimizga, ustki одежда tepa qismlariga, Joyli, одежда, joyli, ha, ha. tepaga. Полоскание, отжим, o'sha aytmoqchi, chaqab siqish. Chaqab siqish. Alohida. Keyin, Alohida qo'shimcha. keyin слив отжим, bu faqat chayqashni o'zi emas. Ha, chayqashni o'zi. Chayqash emas. Siqishni o'zi. Отжим. Ha, Отжим da mana. Ha, siqib beradi Siqib xolos. beradi xolos. Suv chiqaradi, siqadi, suv chiqaradi, siqadi. Suv chayqamaydi bu. Chayqamaydi. Mana unda Siqadi. Tepada chayqab turib siqadi. Mana bu yerda endi слив отжим deyapti. Faqat Suv chiqarib siqadi turib xolos. Siqadi xolos. Keyin o'sha bir oyda bir marta очистка beraman, Очистка 2 soat beradi. 21 minutda qilib berar ekan. Endi qo'shimcha funksiyalari. Mana gradusniki mana bildingiz, 90 Ha, gradusgacha ko'tarilgan. ketaveradi. Qancha ko'tarilgan sari vaqti ham oshadi. Oshaveradi, ha. Mana u ana qo'shimcha полоскание anaqa bor-u, qo'shimcha yuvishi. Ana chayqash, qo'shimcha chayqashi. Qo'shimcha chayqash Ha. vaqtiniki. Mana 4 marta, 5 martagacha qaytadan qo'shsiz bo'ladi. Tushundingizmi? 4 marta, 5 martagacha chayqash ko'paytirsiz bo'ladi. Ko'paytirsiz bo'ladi ekan. Ha, buni ham O'z ko'pchilik xohishiga tegmaydi-yu. qarab. Ha. Siz o'zingiz uchun bilib qo'ying. Buni ko'pchilik tegmaydi o'zi. Ana endi отжим i. Ha? Nol отжим, отжим qilmasdan 1 soat 55 minutda mana o'sha 400 bo'lsa, o'sha qo'shilib qolyapti, ko'ryapsizmi? Ha. 800 bo'lsa qo'shilaveradi. 1000, 1200 gacha. Ha. Без отжим bir nima qilib yuvib 1 beradi. Soat 50 minut. Tushundingiz? Xo'p, endi mana ularni, hop, bu yerda endi bunikini bir ko'rib qo'yasiz. Hop, bu интенсивный bo'lishi kerak mana shu adashim. O'tib. Mana предварительный haligi. Haligi qo'shimcha. Ha, qo'shimcha mana yondi. Qo'shimcha Ko'rdingizmi? Добавить. Mana hop. Ha, bu mana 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 shu EcoBubble funksiyasini qo'shish bo'lsa kerak mana shu. Ha, mana shu qanaqadir qo'shimcha mana shu nima, mana shuni ko'rib berish kerak. Yangi nima ekanda? Ha, mana shuni Funksiya mana ekan. O'zim ham bilmadim. Mana shu EcoBubble'ni qo'shib yoqib o'chirish bo'lsa kerak menimcha. Mana shu mana ko'payib turibdi-yu. Ko'payib turibdi. Ha. Endi mana bunisi aniq. Men bilaman. Bu nimaga desangiz, bu narsa, buni qo'yib bersangiz, dazmollab beradi bir yo'li. Kiringizni Ha, dazmol nimasini qo'yib beribdi o'zi. Kiringizni nima qilib beradi? Ana, g'ijim qilmasdan chiqib yuvib beradi. Mana shuni ezib bersangiz, misoli, Ha, qo'l yuvib bersangiz, yuvib ha. chayqab bo'lgandan keyin Ha, bir yo'l dazmol. ha, g'ijim qilmasdan chiqarib. Zo'r funksiyada bu. LG'larda ham bor. U qimmat modellarida bor. Без складок deb beradi. Без складок yozib bergani o'sha dazmolli. Shu dazmol nimasi turibdi o'zi? Ha. Haqiqatda dazmollab berar ekanda bir yo'li. Dazmoli bilan. Keyin o'chirib yoqish, play pauza bo'ldi. Ichi bir xil. Buniki faqat endi diamond baraban bo'ladi. Tutmaydi bu ham. Ha. Ha, yaxshi qiladi. Hamma yo'g'i chiqadi запчасть lari. Hamma yo'g'i bor ekan. Garantiyasi 3 yil o'ziga, motoriga 3 yil, o'ziga 10 yil. Buniki endi mana bunaqa joyiga narsa tiqib olasiz. Kulish nimasini olib olish kerak ekanda ishqilib. Ha, shuni chataq qilib qo'ygan. Ana shunisini olsangiz, xullas. Xuddi ana nima, LG bilan bir xil. Qolgan joyi